Assalomu alaykum, obunachilar. Navbatdagi pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sana esa 2025-yil 27 aprel kuni ketyapti, доставка qilyapmiz. Bu Toshkent viloyati Chirchiq shahridan berdik buni. Buni размер iga keladigan bo'lsak, 170 ga 280 bo'ldi. Bir мост lik. To'rt tarafi ham швеллер bo'ldi. To'rt tarafi ham швеллер bo'ldi. Лафет 15 balonlar bilan treylerina mustahkam. Борт 40 sm bo'ldi, решётка si 70 bo'ldi. TNT bilan, TNT ichkarida qo'ydik. Ina бирка si, bu yerda rom nomeri. Ina 1 tonna 400 lik замок lar bilan berdik. Bu yerda ina справка si. Mana доставка qilib jo'natyapmiz. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Mana shu telefon nomerlariga har xil turda pritseplarimiz bor. Bu Toshkent viloyati Chirchiq shahridan berdik. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, tayyor pritseplarimiz ham bor. Har xil turda pritseplarimiz bor. Mana bu mol tashish uchun. Mana bu yarim крен. Bu Navoiyga, Xorazm. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk bosib qo'llab-quvvatlab turamiz.